Barchaga assalomu alaykum. Qadirdonlar, Andijon mashina bozoridan Cobalt so'raganlarga, Nexus so'raganlarga doza polni taqdim etaman. Sizlardan faqatgina bitta-bittasi like bosib qo'ysalaring bo'ldi. O, boshiga 2000. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar, Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. 22-yil mana qadrdonda Cobalt ko'ringlar. Aka qancha yurgan dedingiz? 46000 yurgan, kraskasi toza. Va akala bitta plus tomoni, ras variantga o'xtarayotganlar topolmayapsizmi? Tayyor qadrdonlar, bu avtomobilda krediti ham bor. Bay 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 46000 yurib tinaq ekan boshimda bordi-ku. Lekin zavodskiy balon, zavodskiy sakediska. Xo'sh, va avtomobilimiz motorini taqdim etadigan bo'lsam, mana ko'ringlarchi buni. Mana akala, konditsioner, ABS'lar albatta o'z o'rnida, gaz stanovka bo'lmagan ha? Mashina benzin. Xo'p, mana oldidan ko'rinishi yana bir bora. Polni endi salonga ketdik qadrdonlar. Yengil shularni taqdim etib ketaman. Xo'p, kommentariyada fikrlaringizni ham qoldiringlar. Mana afishkalarni sastenasi mashinani. Poli qilinmagan, 3D tashlangan, sidinada chexol, monitorlargacha qadrdonlar stanovka bo'lgan va avtomat. Eng qizig'i, Cobalt avtomatini mining, mazza ekan nomo. Ey, biz hammamizga nasib bo'lsin ha. Afishkalari, ruli, sidinalari akalar polni mashinani ligirovka bo'ladi. Bundan tashqari mana ortidan ko'rinishi, hozir banklarni ham polni tanishtiraman, oldin o'zini tanishtirib qo'yay sizlarga. Mana zapaska balon hali tushmagan, gulida turibdi, diskalari hamma yo'q, o'z o'rnida mashinaga hali ustunovka qilinmagan gaz. Mana. Xo'p, endi aka buni narxini qancha so'rayapsiz? 4000 dollar kami bor, tayyor banki bilan. Xo'sh, endi bu necha yilga olingan banki? 5 yilga olingan, 6 oy to'landi. 5 yilga olingan ekan, uje 6 oy to'lab qo'yilibdi. 4000 dollar kami bor, 2022 46000 yurgan, toza diska balon sallonlar ham qilingan gazdan tashqari. Xo'sh, endi buni oylik to'lovi qanchadan oyiga? 1.5 milliondan chiqadi. 4.5 milliondan pastga qarab tushami yo bir xilmi? Bir xil tushadi. Xo'p, telefon nomeringiz? 33. Aha. 359 10 10. 10-10 raqamlariga aloqa qilib ko'rasizlar. Nomeringiz pastani ishlab turaman aka. Gap yo'q. Bu qora avio kimdan? Nexus 3. Bu ham sizdan. Buni ham banki bor. Qadrdonlar mana navbatda 2020-yil. Buni kraskasi qanaqa? Voy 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 qadrdonlar, turishini qarang. Kraskasi toza 2020 va buni ham tayyor banki bilan. Xo'p, buni ham gaz yo'q aka. Qadrdonlar ko'rasizlarmi? Ko'pchilik mashina minadi-yu, lekin nomida bo'lganligi uchun mana qaranglar, 5 oylik to'langan, bu ham bir xil, lekin oyiga 3 million 330 ming so'mdan bir xil ketar ekan, 60 oyga olingan ekan. Mana avio Nexus 3 ming deman degan. Aka buni narxi qancha? Buni ham 4000 dan o'tib beramiz. Balonlar, zavodskiy balon 4000 dollar kami bor. 4000 yurgan benzin. Voy voy voy. 44000 yurgan kraskalari toza. Mana poli qilingan, sidinada chexol bor avtomobilda. Bu tomonlari torpedadan ustida chexol, medjigar pult, orqa salonimiz. Oyaylari bir xil. 4000 dollar kami bor, tayyor krediti bilan. Oyiga 3 million 330 ming so'mdan ekan. To'layman degan odamga 300 dollarga bormaydi misol uchun. Mana ortidan yonidan deganda avio minaman deganlar jo'natib qo'ysa zapaska balon diskalari bilan. Mashina 2020. Xo'p, 2020. Cobalt ham akamiz o'zida. Aka telefon nomerchi bunga? 33li 359 aha. 10 10 raqami aloqa qilish qora oqlari ham bormi buni? Mana. Ha, bu ham sizda. 23 toza, banki yo'q qilib beraveramiz. 23 toza. Buni narxi qancha? Buni 12.5 mingdan o'tib beramiz. 20 ming yurgan, 4 ta yumshoq balon, punt, mejigar, monitor, zadnimit hamma yo'q, tayyor. Qancha puli bo'lsa bank? 5-6 mingga variantga ham beraveramiz. 6-7 ming bo'lsa, 4 ming, 5 ming bo'lsa bank ham qilib beraveramiz. 6-7 ming puli bo'lsa variantga bir yilga berasizlar aka. Xo'p, telefon nomeri yana. 33li. Aha. 359 10 10. Raqamiga aloqa chiqinglar va omadingizdan deysam eslaringdan chiqmasin. Nexus 3 oqi ham, yangisi ham, qoralari ham Cobalt ham bor. Tayyor banki bilan 4000 pul kami bor deyapti. Aloqa chiqaverasizlar. Yo'q, xo'p, qadrdonlar. Davom etamiz. Navbatdagi Cobaltimiz 2018-yil. Qadrdonlar, mana ko'ringlarchi buni.
166 000 yurga. Kiraskalar qanaqa? Kiraskasi toza. Kiraskasi ham toza. Ha, o'zi motomonga yozib qo'yibsiz u. 18 kiraskasi toza, paysasi tur, gazlari bor. Xo'p. Qaray, motorlarning sostenalarini ko'ringlarchi. Buni 18 da. Qardonlar, konditsioner, ABS bu tomonda. Konditsionerlar bor. I sluturlarni mana sostenalarni holatlari. Xo'p. Yaxshi. Va avtomobilda 4 ta zavodchi soket diski, yumshoq archa balon qo'yilgan, holatlari yangi. Qo'sh shunka qilinmagan va salonga kelsak mana eshigini yonini obshipkasi poli qilingan, 3D tashlangan, sidina rul polniy legirovka bo'ladi. Zavodchi magnitofon aka. Bo'ldi. Kapotni bosib qo'yasizmi? Xo'p, va mana ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Qarzdorlar mashku bo'lsa ham sasinasi yaxshigancha. Xo'sh, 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 xo'sh. 90 talik temir metan, zapaska balon, diskasi bilan turibdi. Xo'p. Va mana bu avtomobilimiz yonidan ko'rinishi. O'sha akadan aka. Bu diska balonlar ham yaxshi holatda, xudo xolasa. Xo'p, aka buni narxi qancha? Bu narxi 11800. 11800 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Bu naqd pul. Faqat naqd pulga. Ha, bank ham bo'laveradi. Sotmaganingiz bo'lmadi. Bu 10800 vermedik. Hop, telefon numar. Hazır, 33'lik. Aha. 211 0111. Rakamları yalakaya çıkarsınlar ve kalkan batafsil malumatı uzda olasınlar. Mela kandorlar, yana nabası. O, başı, uzge kirayla inarsaları, kızıkkallar, yalakaya çıkarsınlar. 2018 yıl, 11800 olur ki, 10800'ye vermedik. Yo, bizge sal pasra basayım, kobuldar tadım et or. Narxlari yaxshilarini degan akalarga davom etamiz. Navbatdagi kobultimiz 2013 yil. Xo'sh, xudo xolisa kiraskalar qanday endi buni? Hozir petnosi bor. Oldida kapotda kiriloda jicha bor. Oldi kapot va kiriloda petno bor. Mana. Znaysh, strashniy bo'lmagan ekan-a? Bo'ldi, chunki kobulti materiali cho'ziladigan material bo'lar ekan. Keyin uni o'zini o'nglash qiyin bo'lar ekan. Mana motorlarni ko'rsatdim sizlarga avtomobilni. Mana sluturimiz sastenasi. Yangi akkumulyator qo'yilgan, menman degan ustingizga tekshirtiramiz, keyin ana gaplashaveramiz. Xo'p, vozliklarimiz paqillaydigan, abezi yo'q, lekin i paysasi birmi buni? Birinchi paysa gazlari bor. Xo'p, aka, va avtomobilimizda 4 ta qor yog'sa qishdan chiqmaydigan baloni bor. Ha, aka. Endi bor narsa va salonga keladigan bo'lsak, 641 ming yurga. Aka, mashinaning motori qanaqa? Motor zo'r. Motor yaqinda qilingan mana, obshipkamiz holati, polik rezinka, sidinada ko'zallash materialdan jihoz, zavodchi rul, akalar olmaylar. Mana torpedalarning sastenasi va mexanika rubka. Yaxshi, bu tomonda radarlarga kabellar kelgan. Arqa kapot ochilibdi. Xo'sh. Yomon emas. Dokument chetda bitadi aka? Ha, mana chetda. 90 talik temir metan i zapaska balon diskasi bilan. Bo'ldi, bekitavering. Aha. Aka, motorni yangi qilib qo'yganman dedingizmi? Motor xato qilingan. Motor xatolar qilingan. Dokumentlar joyida bitadi, xudo xolasa. Narx qancha? 8,5 ming, hozir hozir beraman. 8500 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqd. Banka qo'ndi. 8 pasta berasiz, shtir pul bo'lsa. 79 ga bermadim hozir. Bermadingizmi? Bank ham bo'laveradi. Bank ham bo'laveradi. Xo'p, telefon nomer. 93'lik. Aha. 255 25 00. Raqamiga aloqaga chiqinglar va qolganini endi o'zlaringiz kelishinglar. U berganlar biz ko'rmadik, balki sizga berar. Voy voy, qadrdonlar, katta bolalar mashinasi. Navbatdagisi 2023 14 ming yurgan, gazlargacha ustunovka bo'lgan, 4 ta archa yumshoq balonlargacha qo'yilgan, lekin paysasi bir, atak abagrev sidinalari bor mashinani. Orqa tomon tonirovkasi va salonlarni ko'ringlar buni, mana. Mana bu yillarda ham materiallarda ham ko'shinlik qilib qo'yilibdi. Polik rezinka, stilinada ham ko'zallash materialdan chexol, zavodskiy rul, torpedalarda chexol ham bo'lsa kerak. I mana bunda pioner monitorli magnitofon. Voy voy voy. Ha, mana qardonlar, yana bitta narsa, abagrev stilinasi bor bu avtomobillarda. Kapotni bosamiz, oldi kapotni ham bosamiz. Rul, sidina, polni ligirovka bo'ladi mashinada. Baki o'yimiz matdan ligirovka, lekin knopkasi yo'q. Hali bunday bukula, u mana shu avtomatida bor. Elegant plusda. 14 ming yurgan, 2023 yil qardonlar, mana Gentra oqidan. Paysasi biridan. Xo'p, paysasi birni qorasini ham minib o'rardik. Sababi lyuki bor, yo'qligi ko'rinmaydi, mana. Gaz stanovka bo'lgan,
akkumulyatorli motorlarni sostenalar ushbu avtomobilda va orqa tomonini ham bir taqdim etib qo'ysam, balo ursa kerak. Mana ortidan ko'rinishi. Mana ortidan ko'rinishi 14 ming yurgan 2023 gazi bilan yana tayyor. Zapaska balon tushmagan. Xo'p. Mana temir metani. Video registratori zadni bitga kameraga ulangan ekan. Xo'sh, endi buni hop, narxini kelishimiz kerak. Bu ham o akaxon, u Gentra narxi qancha o'zi? 14 mingga beraman. Ha, 14 ming yurgan 23 kraskalari toza gazi bilan. Hamma yo'q, 4 ta balonigacha shu qilingan. Hamma yo'q bo'lgan. Xo'p, i 14 ming dollar kam bor. Faqat narx pulmi? Bank ham qilib beraveramiz. Variantchi. U ham bo'laveradi. Kelishamiz. Telefon nomerchi? 14 mingga beraman. Telefon 359-10-10 raqami yaloqoqcha qo'rasizlar va qolgan batafsil ma'lumot o'zingizda olasizlar. Qarzdorlar, navbatdagi Cobalt ko'ringlarchi bo'lmasam 2018-yil mana qarzdorlar. Bunisi mexanika rubkada bitta. Xo'p, avtomat ham ko'rsatdim, ha, menimcha sizlarga. Xo'p, va paysasi ham bir ekan buni. Oho, birinchi paysa gazlari bor, lekin konditsioner abiz yo'q. Xo'p, sturlari ham lekin yaxshi holatda turganga o'xshayapti. Undan tashqari 4 ta balonlar qo'yilgan, holatlari yaxshi. Shuncha emas. Va 190 ming yurgan, ha? 190 ming yurgan. Endi kraskasi qanday buni? Kraska orqa kirillovda yengil bor. Orqa kirillovda. Bo'ldi, qolgan joylari toza. Bakovoy tagida ozgina ketdi. Bo'ldi, mana kela, tarbiya qilishlari. Mexanika robkada 100 orqa kapot. Ha, kalta ochiladimi? A bo'pti, ochmay qo'yaverdik bo'lmasam. Temir metal asosiysi. Xo'p, narx qancha? Narxi nechta deyapsiz? 97 deyapsiz, kami bor. 9700 dollar kam bor. Deb bank ham qilib beradilar, lekin tayyor banki yo'q, ha? Yo'q. Tayyor banki yo'q. Xomiga o'tkazib qo'yaveraman. Gap yo'q, telefon nomeringiz. 7000 so'm borlarga variant 2 oygacha. 2 oygachami? 2 oyga xolos. Qadrlar, 7000 oldindan bo'lsa, qolganini 2 oyda beraman. Siz kelishish imkoniyatlari bor va naqd pulga sotiladi. Telefon nomer? 201. Xo'p. 45-45. Bozorlayni bersa, rahmat. Mana kela, ushbu aytilgan raqamga aloqa qilsalaring, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizda olasizlar. 2018-yil 190 ming yurga ushbu Cobalt'imiz. Yaxshi, xo'p. Ash Gentra minaman deganlarga 2020-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Gentra avtomobilimiz ko'ringlar. Xo'p, ichlari ham polni tuning qilib qo'yganman deyap, lekin hali ko'rmadik. I krillogacha shumka. Polni. Kraskasi qanaqa? Kraskasi endi 25% kraskasi. 25% atrofida kraskasi bor. Bu krilloda bormi? Yo'q, krillolar toza. Krillolar toza, qardorlar. Abisopkalarimiz qoraytirilgan, 60 partiya. Mana kapotda bor, amerikankalar qo'shilgan, mana ichida ekan buniki. Xo'sh, i ledlargacha qo'yilibdi mashinada. Avtomobilda motorini ko'rsatadigan bo'lsak, gazi, mana polni ustanovka bo'lgan va avtomobilda abizi bor, konditsionerlari bor. Aka, qancha yurgan bu? 168 ming yurgan 2020, motor hadovi qanaqa? Pechat. Oba, motor hadovlar pechat. 4 ta qadrdorlar, yumshoq balon, balonimiz holatlari yomon emas. Xo'p, va sal voy voy voy. Aka, shu rolni bering. Qadrdorlar afishkalarini ko'ring. Xo'p, shundan tashqari avtomobilda mana bunday qadrdorlar konkret mana tanaq rullar qo'yilgan, monitorlarimiz voy voy. Xo'p, pultlari bor, sidinalarda chiqib. U orqadagi kommunikatorni ham bermaysizmi? Kommunikatorni ham sizga men yangi yilga. Bizga nima qoladi? Aka, mo'la olib bo'lmasdan sotib olayotgan ekan. Qo'y, sizga tirikchilik, lekin bizga tirikchilik. Qardorlar mo'l rulni sotsa ham 50 dollarga qiynalmasdan sotiladi. Mo'l tomonda monitor bor, kalonkalar bor ekan, panel sotmasdan shunday mashina bilan sotyapti. Xo'sh, poliglari rezinkasini aytib o'tdim. Arqa kapot ochiq ekan. Xo'sh, mana maytlarga ham alginaqa naklinkalar yopishtirilgan stoykalarda. Mana arqa salonlar. Yaxshi. Aha, mana kela kalonkalar. Tayyor ekan, xudo xolasa mashinani. Orqa kapot. Voy voy. 222 AMG o'rtoqlar stoflarda. I hattoki nima desamikin, zadni kamera orqaga urlangan, kapotni shumka qilib qo'yishibdi. 100 ta temir metan va avtomobilda i zapaska balon yo'q ekan, damkrat bor ekan. Lekin polni shumka. Aka, endi yaxshi mashinada qanaqadir bitta kamchilik bo'laveradi-da. Xo'p, endi buni narxini ayting, shep. Maka, nima u propan ustanovka qilingan? Propan ustanovka. Bunisini yangi bur qo'yib beraman. Ha, yo'q, propan ustanovka, propan qo'shib beraverasiz bo'pti. Ha, bo'ldi. Xo'p, narx qancha? Zo'r, yangi.
Narxi mi? Ha. Narxi. Qimmat edi, men qimmat aytmayman. Yo'q, sayt to'g'ri. Bo'lyapti. Hali bozorda to'g'risi 11200 deyapman. Lekin obunachilarga zaddi shurmatda 10800 dan o'tib beraman. Yashangki. Bularmi shu 10800 dollar kam bor. Xo'p, 2020-yil qadrdorlar, o'sha ushbu avtomobilimiz shumkalar polni bo'lgan, o'ziga yarasha gazlari bilan 10800 dollar kam bor. Faqat naqdmi? Ha, naqdga beramiz. Bank ham yo'qmi? Bera olamiz. Kelishamiz, ha? Kapitaldan lekin. Xo'sh. Bu aka, telefonda gaplashib qoldingiz-ku, ha, chatam bo'ldi-da shu. Hozir qo'ymay turing. Xo'p, aka faqat bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? So'rashyapti, qiziqishyapti. Telefon nomeringiz? 90-li. Aha. 544 77 67. Bo'ldi, aka, rahmat. Bozoringizni bersang, gaplashavering siz. Qarzdorlar stoplar ko'ringlaring. Past qildonni qaranglar. Polni mashina shumkalari qilingan ekan. Kraskasini tekshirtirib oling. Agar kraskasi ashna aytganidaqa bo'ladigan bo'lsa, qarzdorlar mashinani bir olib mazza qilib yuboradigan ekan, ammo. To'g'risi, mana oldan ko'rinish. Bechat aka, lekin mashinani tekshirtirib olaveradi-da bemalol. Bemalol. Xo'p, 2011 deyapsiz-a? 2011. Qarzdorlar, 2011 Nexia 2. Andijon mashina bozoridan qarzdorlar, buzilar uchun maxsus desak bo'lar reportajimiz aka. Xo'p, oldin qilari butun deyapti va avtomobil qarzdorlar minarmandan 1.6 motor, mana motorda rasxod yo'q deyapti. Yangi akkumulyator qo'yibdi, gidrolika va gazlari bilan. Uhu. Qada o'ylar qanaqa aka? Yaqinda qilib qo'ydik. Radiator ham yangiga o'xshayapti. Xo'p, va avtomobilda 4 ta. Xo'sh, avtomobilda yumshoq balon bor. Yumshoq balonni shekli bu ham. Lekin yangi ekan asosiysi. Detallar o'ziniki. Salon prostoy. Xo'p, detallar o'ziniki, lekin gidrolikasini aytdim aka mana. Savatchka magnitofon, orqaga sensor datchik patronni qilingan ekan. Kapotda bitta bosib qo'yaman, poli rezinkasi, to'rchi xollar shu paytlarda chiqqan. Dokumentlari qanaqa? Hujjatdan muammo yo'q. Dokumentimni hujjatlardan hech muammo yo'q, xudo xolisa. Aka. Xo'sh, mana. Aka, bu o'zingiz minib yurgan mashinami yo tirichilik? Tirichilik aka. Bu arqonlar bilan bu pulni. Dekon olganmiz endi. Tushunarli, qardonlar, mana zapaska balon diskasi bilan chang bosib ketibdi. Arqonlar bor va mana polini ham ko'rsatib qo'yaveramiz aka. 2011 ga yaxshi. Xo'p, i temir metan. Ha, temir metan. Gap yo'q. Mashinada rasxod yo'q deyapsiz aka. Narxi qancha? 5.5 ming kami bor. Aha. 5500 dollar qarzdorlar kam bor kelishilgan holatda. Faqat naqdmi? Yo'q, bankka ham o'ynaveramiz. Bank ham bo'ladi. Variant ham o'ynaveramiz. Qoragansiz aka, o'ltash. Qancha puli borga variant qilib berasiz? Oldindan. 2000 pul bersin. Qanchagacha? 6 oy beraymi? Yashang. 6 oyga qarzdorlar mana 2000 pul. Bank emas, variantga o'zingiz narsaga xudolarga kelishilinadi, lekin qarzdorlar u pulini ustiga pul qo'shiladi, shunisini esdan chiqarmanglar. Xo'p, telefon nomerchi. 99li 979 7828. Bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? 4.5 mingga bermadim. Shtirgi. Ha? Xo'p, qarzdorlar, endi u berganlar biz ko'rmadik. Naqd pul bo'lsa aloqaga chiqing, balkim sizga sotmaganiga berar. Ha, shu yerda qarzdorlar. Ha, bo'ldi gap. 8 qovozlariga yo'q, bizga dons joy baquvvatli qilar ekan desalaring, mana so'ngizgi brid 2011 da dizayn aka. 2011-yil. Xo'p, avtomobilni mana motorlarni holati, rul gidrolika, bez konditsioner chiqqanidan bo'lish kerak, lekin yevro ekan shekli bu. Ekomayzer ham bor chunki. Xo'p, gazimiz dog'li stanovka bo'lgan aka, mashinada motor xadovlar qanaqa? Motor xadovlar zo'r, yangi motor qo'yilgan. 25% atrofida kraskasi bor. 4 ta balonimiz sustenasi o'rtachadan pars pul qilingan, bakovida поворотni. Opa, mana salon taqdim etsam, salon prostoy. TV'da video registrator, magnitofon original. Xo'sh, yurganini aytmadim. Sidinada chexollar bor, polik rezinka. Aka, yurgani qancha? 390 ming. Halol. Bo'ldi. Aka, mana shu yerda to'lay. Qalam uzr aka. Bo'ldi. 390 ming yurgan 2011 Sons gibrid motor. Xo'p, Yevro motor deyiladi buni ko'pchilik va avtomobilimiz shumkalar bo'lgan, gazlari bor. Undan tashqari zapaska balon diskasi bilan damkratlar o'rnida turibdi. Xo'p, 25% kraska dedi mashinani. Xo'p, aka, narxi qancha buni? Narxi 5500 dollar kam bor, dog'lasa kelishilgan holatda o'tib beringlar. Bank ham qilaveramiz. Buning 1.5 ming 2000 puli bor ekan. Ha, 1.5 ming 2000 puli bo'lsa, bankning imkoniyati bor, nomiga o'tkazib chiqarib berasiz. Aka, bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? 5000
5000 daha verişi yaptı. 5000 atıralım. Daha ötme yaptı. Hop, telefon numarası. 93-3-8-0-0-30. Rakamı gel alakaya çıkarsınlar. Kardolun, şimdi bir gelin, biz görmedik. Nakit pul bu sefer alakaya çıkayım, belki maşı satmayacak yani, siz gibi biri. Lakin bank hafızdan, bank imkanatları var. Narkıya hoşçuluk olmayacak ki, aşık halatı kilişemizden nakit pul stok ki. Yapıyor, bozarızı versin. Qadrdonlar, avio ishqozlari, yo, imkon qadar bizga shu avtomati bo'lsa yana yaxshi bo'lardi deganlarga mana 2017 avtomat deyilyapti avtomobilimiz. Xo'p, endi kirasiz, menimcha bo'lishi mumkin, ammo mana avtomobilda ko'ringlar motorlarni, sustenalarini, abizi, konditsioneri, ekomayzer, gazlari, motor xadovi sustenalari qanaqa ekan? Kecha qilib qo'ydi xadovi. Xo'p, kraskasichi? Kraskasi 30% bor bunda. 30%. Kapotda kirli yedi bir de çakıp buluyor. Kapotda o kirli oda. Avtomobilde tuttu balon. Onda horası zavatski balonlardan koyulgen yenge. Şumka kılıngan. Ve salonu ekili diyor musa? Akele hemen salonu sustenas. Polik, rezinke, silinalarda çıkıyor arkada. Kalın ki bu mu? İyi bunlar iyi. Arades, piyanir, manitafon, avtomat karotka, medigar pult. Kapotda bitta bosamiz, hatto baki o'ylar ham, qadrdonlar, knopkada bukiladi. Elektronik. Va mana keladi. O'zi radio. Xo'p, endi aka mashinani motor xadovi yaxshi deyapsiz, xadovi qilib qo'ydik deyapsiz. Buni narxi qancha? Buni ham puli qiziqarli. Xo'sh, 8800dan o'tib beramiz. 8800 dollar kami bor. Xo'p, naqdga bankka bo'ladi. Sotmaganingiz bo'lmadimi? Berishyapti, 8200 berishyapti. 8800 diyor, 82'ye vermeyiz. Telefon numarası. 90'lı. 544. 77-67. Ve akamızı centreye bir kızı kalır. Alakaya çıkıyor. Kardolar, Nexia şıkkızları. Adamlı kareleri, Anca Maşına Bazarı. Görüyorsunuz mı? O, savdolar, kızı kinketi yaptı. 2014 yılında işler çıkarılırken Nexia 2. Lüks kendisi nereden? O, klas kaz. Kanaka uzun bunu. Qadrdonlar, oldilar bu ham 2014 ekan. 4 tami, 5 ta detalda petno bor deyilyapti avtomobilda. Motorlarni, holatlarini ko'ringlar-chi buni. 1.6 motor, konditsioner, rullar gidravlika, gazlar stanovka bo'lgan polnosda mashinada. Mana, panjaralari. Xo'p, bir kamiz avtomobilimizda. Deliler qilingan va avtomobilda 4 tashi, xo'p, Gentra diskka balon, bakovida pavrodniklari. Xo'p, laboyla oynana hammasi 14 yillik aka mashinada. Uni yurgani qancha o'zi? 292 000. Zavodskiy rul, magnitofon, torpedamiz sustenasi, orqa salonlarimiz ko'rinishlari imkon qadar va orqa kapoti ham bosilsa ochib ko'ra. Oba, normalni ochilar ekan u. Poliklari bor, rezinkalari. Mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, orqada 100 talik temir metal va damkratlari, zapaska balonlari. Zapaska balon diskas bilan turibdi xuddi holasi. Xo'p, aka mashinani motor xadovi yoki bo'lmasam o'tkizib olganimizdan tashqari yana nima rasxati bor buni? Rasxat yo'q. Rasxat yo'q mashinada faqat minish kerakmi? Faqat minish kerak. Motor obchetkadan ham chiqqan yo'q. Ha, motor ham yangi qilib qo'yilgan. Yangi qilingan. Xo'p, narxchi? Narxi 6.5 dan o'tib beramiz. 6500 dollar kami bor 2014-yil. Xo'p, i devo mashinalariga barter ham kelishaveramizmi? Barter ham kelishaveramiz. Aka, bugun sotmaganingiz bordur? So'rashyapti, har xil uka. Jazman dadil bo'lmadi. Yo'q, dadil bo'lmadi. Bo'lganda sotib ketardi mana. Xo'p. Aka, endi bank qilsangiz-chi buni? Yo'q, bankka yo'q-u, barterga bordik. Variant ham bo'lmaydi. Yo'q, endi 3-4 kunlik savdo, ajani qo'yib beraveramiz. Xo'p, telefon. Telefon nomeringiz. 91-610-75-72. Raqamiga aloqaga chiqsalaring, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Mana 2014-yil ushbu Nexia 2 avtomobilimiz. Akamizda ne to'g'ri Nexia 2 va bu tomonda G3 svetda Cobalt'lari ham bor. Aka, nechinchi yil Cobalt? 2014 kraskasichi buni. Kapot bilan Kirilo yangi qo'yilgan. Kapot bilan Kirilo'da yangi qo'yilgan. Xo'p, lekin ichiga o'tmagan. Endi bu narsani qandaydorlar Cobalt minib o'zi bir avariyali holat, bir kilo ham ko'rmayligi, aslında biladi ichiga o'tmagan narsa nimaligini. Çünkü bularda bitta kuzubida 2 xil 3 xil nima bo'lib ketgan. To'g'rimi? Piyozga o'xshab postlarda bu Cobalt, to'g'rimi? Ustini olib turib, tagi ichiga o'tmagan. Xo'p, avtomobilda 4 ta yumshoq balon. Xo'sh. Sumka qilinmagan. Mana 339 ming yurgan, menimcha o'tgan bozordan bir sumka qildik. Mana qadrdonlar, birinchi paytsa avtomobil. O'shaning uchun ham ko'p kamdan kam odam qiziqadi. Polik,
rezinka kapotdagi nopka afshkalarimiz asteynalari. Xo'p, aka motor xadovida ish yo'qmi? Yo'q, motor ochilmagan ham rasxoti ham. Motor ochilmagan i rasxoti ham yo'q. Hozirgi Danny ham yetdagi legendarni avtomobillardan biri. Mana Cobalt avtomobilimiz bo'ladi. Mana zapaska balon bor ekan, diskasi yo'q ekan, 90 talik temir metan. Aka narxi qancha buni? 8500 dollar kami bor. Debo mashinalarga barter kelishamiz. Matiz, Damas, Nexia, Lacetti, Dolosa i naqd pulga. Sotmaganiz bo'lma. 8 tepasiga yursa beraman. Berasiz. Beraman. Xo'p, telefon nomeringiz. 91-610-75-70. Raqamlarga aloqa chiqasizlar. Mana Cobalt va qarzdorlar bu tomonda. Nexia 2 ham bor. Matizimiz Spark ham bor. Spark ham bor. Bu necha yil aka Spark? 2012 katta motor, qadrdonlar, stalnoy svetda, 3-chi paysa diskga qo'yilgan, o'zi tevada shoxi bor. O'zi paysasi nechchi buni? 2 mi? Ha. Mana salonni ko'ring. Xo'p, poli qilinmagan, 3D polni tashlangan salonning sidinasi. Xo'p, torpedaning ustida kojinichi, xo'p, pult. Avtomobilda aka qancha yurgan bu? 304 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Tomdan pastiga beraman. Tomdan pastiga, lekin taylari butunmi aka? Motorni ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Mana akalar, katta motor avtomobil, yangi akkumulyator qo'yilgan, gaz bor. Asaqa ketdi. Xo'sh. Motor xadovida ish yo'q. Yo'q. Motor xadovida ish yo'q. Mana oldi ko'rinishi. Bu Sparkimiz qadrdorlar. Taksi qilaman deganlarga hozir Spark o'ta ham o'zlar ham bilasizlar, xipcham va kichkina issiq mashina bo'ladi. Xo'p. Og'a puli ham atis puli. Narx qancha o'zi buni? 5800-6000 o'tib beramiz. Barterlari bor. Matiz, Nexia, Cobalt, Gentra. Matiz. Matiz. Qadrdorlar. Qancha disk narxini? 5800 dollar kam bor. Afsus, Matizlarda ham 2014larini polni kiraska. 5,5 ming, 6 ming deyapti. Bu Spark yo'q qadrdorlar bu. Yurishi zo'r mashina. Motor, xadovoy, korobka. Motor, xadovoy, korobka hamma yo'q joyda aka. Xo'p, telefon nomer. 91-610-75-72. Raqamiga aloqaga chiqsangiz, xudo xolasa, bitta shu raqam orqali Spark, Cobalt, Nexia avtomobillarini o'zidan qadrdorlar kelishib, batafsil ma'lumot olasizlar. Narx puliga va barter imkoniyatlari ham bor.